Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadis sharifda marhamat qilib aytdilar. Ikkita inson bir-biriga yo'liqadigan bo'lsa, ya'ni pichoq bilan, bir-biriga qilich bilan agar yo'liqadigan bo'lsa, bittasi bittasini o'ldirsa, qotil ham, maqtul ham, o'ldiruvchi ham, o'ldirilgan ham, ikkalasi ham do'zaxda, deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Sahobalar so'rashdi, "Ya Rasululloh, qotil ma'lum, o'ldirgan inson ma'lum do'zaxdaligi, maqtul, o'lgan insonda nima? O'lgan inson nima uchun do'zaxga tushadi?" deganda, u ham buni o'ldirishni qasd qilib kelgan. Agar u o'ldirmaganda bu buni o'ldirardi. Bu bunga nisbatan zulm qilardi. Demak, ikkita inson bugun urushib, bir-biriga qasdlashyaptimi? Ikkalasi gunohda barhal. Agarchi bitta tomon mazlum bo'lib, bitta tomon zolim bo'ladigan bo'lsa ham, zolim ham, mazlum ham ikkalasi jazoda barhal bo'ladi.